Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz yurtdoshlar. Ajoyib holatlar ro'y beryapti. Men kechida yangi yozgan ashulamni boshlanish vstupleniyasidagi ali fa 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 degan joyini challenge'ga qo'ygan edim, ya'ni challenge e'lon qilganim sababi ashulaga klip olinishi rejalashtirilyapti. O'sha yerda shunaqa o'zimga o'xshab o'sha fa-fa deb aytadigan xohlovchilar bo'lsa challenge jo'natinglar qabilida video qo'ygan edim, ya'ni o'sha yerdagi rejissyor bilan maslahat qilib yoqqan bolalarni klipimizda syomka qilish uchun shunaqa taklif bilan challenge qo'ygandim. Endi bu yerda ba'zi bir do'stlarimiz, kerak bo'lsa hali jurnalist maqomidagi insonlar ham bizani qilayotgan ishimiz bir ma'naviyatsizlik, madaniyatsizlik va yoshlarimizni hali bir ma'naviyatini bir zaharlash ma'nosida ta'riflab o'zlarini ba'zilari postlarini qoldirishibdi. Endi aziz do'stlar, ba'zilar ya'ni haqorat qilyapti, ba'zilari вообще so'kyapti. Menga farqi yo'q. Xohlaganingizcha so'kiringlar. Endi men kommentariyani majbur bo'ldim yopib qo'yishga. Endi yopib qo'yganim sababi meni hurmat qilib, hali umid bog'lab, shunga qiziqib challenge jo'natayotgan muxlislarimni haqorat qilishinglarni xohlamaganim uchun yopib qo'ydim. Sizlarni haqoratinglardan, hali sizlarni hali u iymonsiz gapinglardan meni bir qo'rqadigan yo menga bir qiziq bir plus minus ko'rsatadigan holat yo'q. Faqat men aytmoqchiligim, birinchidan bu fa-fa, fa-fa, fa-fa degani, men masalan bu musiqiy termin, buni bir ma'naviyat, madaniyatni bir oldi qochishiga aloqasi yo'q. Bu to'rtinchi notani nomi, ya'ni fa, ya'ni melodiyada udobni man la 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 deyman, chunki bu juda banalni, hamma la la deydi. Sol sol yo bo'lmasa si si do do deb aytishni xohlamadim, fani tanladim. Ya'ni fa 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 fa, buni ma'naviyat, madaniyatga yoki kimdir madaniyatsiz, ma'naviyatsiz bo'lishiga aloqasi yo'q ishlar. Ikkinchidan, men buni sizlarning fikringlarcha to'g'ri aytishim yo madaniyatli, ma'naviyatli aytishim uchun hech qachon men buni ali melodiyani notalari bo'yicha aytishim to'g'ri kelmaydi. Ya'ni nima deydi bu, masalan fa fa mi bimol mi bimol so la bimol mi bimol do bimol do bimol sol bimol. Bu yerda ritmika bor, xarakteri bor muzikani, emotsiyalarini aytib ulgurish uchun ritmdan chiqmasdan bu narsalarni qalban yetkazish uchun muxlisga fa notasi tanlangan, ya'ni udobniy, qisqa. Bu yerda staccato qilsa bo'ladi, xarakter musiqiy shtrixlardan foydalansa bo'lishi uchun hisoblanib olingan so'z bu. O'zingizcha o'tirib olib aqllilik qilasizlar, hech narsaga muzika masalasida hech narsaga kallanglar chiqishmaydi. Hali o'zinglarni, hali yurtdoshinglarni, o'zinglarni, aka ukalarni so'kasizlar, haqorat qilasizlar, ichinglarni qoraligini hali ayon qilasizlar. Yoqmadi, haqlisizlar, yoqmadimi? Ko'r o'chirib tasha, supurib tasha, hech kim ko'rmasin. Blok qilib yubor meni kanalimni. Nima qilasan, o'zingni yerga urib, o'zingni hali tarbiyani ko'rsatib, bu nima deydi, hali men ham so'kishni bilaman, men ham kimgadir javob berishi yo o'sha so'kayotganlarni balki topishim ham mumkindir, kerak bo'lsa. Kerak emas bunaqa narsa. Nima qilasizlar o'zinglarni, nima deydi hali sizlar oldin ma'naviyatli bo'linglar, birovdan ma'naviyat yo madaniyat so'rashdan oldinda, o'shandan keyin men qilayotgan ishim sizlar uchun bir madaniyatsizlik bo'lsa, madaniyatli odam bir madaniyatsiz, tartibsiz odam ekan deb prosta o'shani ko'rmay o'chirganda ham bu noto'g'ri bo'ladi, chunki bu narsaga qiziqish kerak, nima o'zi bu deb o'ylash kerak, nimaga bu bunaqa qilyapti, kimdir meni chakib olgansan, ichib olganmisan, men chakmayman, Allohga behisob shukur. Va endi bu narsani aytib bo'lmaydi, men bir namoz o'qiydigan odamman, Allohga behisob shukur, chakib men unaqa qilib sizlarga o'xshab o'zingizlarga o'xshatmalaring. Har bitta chakyotsan degan odamni o'zi chakkan bo'ladi.